Assalomu alaykum. Bugun sizlarga immunitetni ko'taradigan, organizmni tozalaydigan va umuman insonga kuch-quvvat beradigan ichimlikni retsepti bilan bo'lishmoqchiman. Bu ichimlikni tayyorlash uchun bizga 1 stakan iliq yoki issiq suv kerak bo'ladi. Undan tashqari 2 osh qoshiq tabiiy olma sirkasi kerak bo'ladi. Tabiiy olma sirkasi deganda oddiy uksusga olma aromatizatori qo'shilgan sirka tushunilmaydi, chunki oddiy uksus aslida organizmga juda ham zararli va uni ishlatib bo'lmaydi. Men nazarda tutayotgan olma sirkasi bu tabiiy olmalardan tayyorlangan sirka hisoblanadi. Agar tabiiy olma sirkasi bo'lmasa, uni o'rniga tabiiy uzum sirkasi ishlatsa ham bo'ladi. Yana bizga quritilgan zanjabil kerak bo'ladi. Agar quritilgan zanjabil bo'lmasa, unda quritilmagan zanjabil ishlatsa ham bo'ladi. Bizga yana korica kerak bo'ladi. Korica bu o'zbekchasiga dolchin, ruschasiga korica. Yana bizga 1 choy qoshiq asal kerak bo'ladi. 1-2 chimdim kayen achchiq qalampiri kerak bo'ladi. Bu qalampirni boshqa qalampirlardan farqi shuki, u juda ham achchiq bo'ladi. Menimcha bizda ham bu qalampir uchraydi. Mana rasmini ham ko'rsanglar bo'ladi. Va 2 osh qoshiq limon suvi kerak bo'ladi. Ishimizni boshlaymiz. Bu ichimlikni tayyorlash uchun atigi 2 daqiqamiz ketadi. Juda ham oson. Unga blender ham kerak emas, hech narsa kerak emas. Ichimligimizni mana shu shisha idishda tayyorlayman. Kamerada yaxshi ko'rinishi uchun. Demak, limon suvimizni siqib solamiz. Mana shu limondan taxminan 2 osh qoshiq limon suvi chiqadi. Shuning uchun men o'lchab o'tirmayman va shundoq solaman. Umuman limon suvini ozgina kamroq yoki ko'proq solsa ham bo'ladi. Demak, suvimizga, mani suvim issiq, lekin qaynoq emas, man issiq. Bu ichimlikni issiq holida yaxshi ko'raman. Demak, limon suvini soldik, keyingisi olma sirkasi. Olma sirkasi organizm uchun juda ham foydali. Agar shamollash boshlangan bo'lsa, bu ichimlik shamollashni to'xtatishga yordam beradi. Agar yuzga toshmalar toshayotgan bo'lsa ham, olma sirkasi aralashtirilgan suv yuzni tiniqlashishiga yordam beradi, ichaklarni sog'lomlashtiradi. Umuman bu mahsulot har bitta uyda bo'lsa juda ham foydali bo'ladi deb o'ylayman. Agar olma sirkasi bo'lmasa, unda tabiiy uzum sirkasi ishlatsa ham bo'ladi. Demak, olma sirkasi qo'shdik. Endi yarim choy qoshiq zanjabil solamiz. Agar zanjabil kukuni bo'lmasa, unda quritilmagan ruschasiga yetganda svejiy zanjabil solsa ham bo'ladi. Unaqa zanjabilni mayda qilib, ingichka qilib kesib, to'g'rab solsa bo'ladi. Zanjabilni yarim choy qoshiq yoki 1 choy qoshiq solsa ham bo'ladi. Dolchin. Dolchindan chorak qoshiq qo'shamiz.
Demak, olma sirkasi soldik. 2 osh qoshiq limon suvi soldik. Yarim choy qoshiq zanjabil, chorak choy qoshiq dolchin soldik. Endi navbat achchiq qalampiriga. Bu qalampir juda ham achchiq, shuning uchun ko'p sovurish kerak emas, ichomay qolishingiz mumkin. Yana tabga qarab, bir xil odamlar achchiqni yaxshi ko'radi. Men aynan bu qalampirni juda ham kam sorishni ma'qul ko'raman. Mana shuncha. Bir chimdim desa ham bo'ladi. Hidi ham chiqib ketdi. Demak, endi oxirgi masalig'imiz qoldi. Bu masalliq ichimligimizni mazali qilib turadi, lekin uni solish shart emas. Ya'ni bir choy qoshiq asal. Bir choy qoshiq bo'lmasa, 2 choy qoshiq yoki 1 osh qoshiq sosi ham bo'ladi. Demak, men 1 choy qoshiq asal solaman. İçimligimizni yaxshilab aralashtiramiz va ertalab och qoringa nonushtadan oldin iste'mol qilamiz. İçimligimiz tayyor bo'ldi.